Yoshlar siyosati bugun asosiy maqsad muddaomizga aylangan. Yoshlarni qiynab kelayotgan muammolar yechim topmas ekan, ulardagi shijoat va harakat sustlashib boraveradi. Shu bois bugun turli chora-tadbirlar, rejalar ishlab chiqilmoqda va har bir yosh taqdiri e'tiborda. Jumladan O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi, Toshkent shahar hokimligi, tegishli vazirliklar rahbarlarining poytaxt yoshlar bilan ochiq muloqot ham ana shu chora-tadbirlarning muhim bir qismidir. Ochiq muloqot tafsilotlari muxbirimiz G'ayrat Qurbonov lavhasida. Bugungi kun yoshlari har tomonlama salohiyatli va iqtidorga ega ekanliklarini amalda isbotlamoqda. Turli soha va yo'nalishlarda ulkan yutuqlarni qo'lga kiritayotgan o'g'il-qizlarimizning muvaffaqiyati so'zimizga isbot bo'la oladi albatta. Ammo yaratilayotgan imkoniyatlar va sharoitlarga qaramasdan turli muammo va to'siqlarga duch kelayotgan, o'z qiziqishi va iqtidorini shakllantira olmayotgan yoshlar soni ham kam emas. Ana shunday yoshlarni qo'llab-quvvatlash mexanizmi esa rahbar va yoshlar uchrashuvlari orqali shakllantirilyapti. Bu galgi uchrashuvda ham Toshkent shahri miqyosida o'zini qiynab kelayotgan muammolari bilan ishtirok etgan yoshlar tegishli tavsiyalar va imkoniyatlarga ega bo'lishdi. Xitoydan katta proyekt olib keluvdim men. O'sha aynan yetkazib berish xizmati bo'yicha. Xitoydagi zavodlar bilan ham kontraktlar tuzganman. O'sha skuter, elektroskuterlar olib keltirish bo'yicha. Mening yoshimdagi yoshlarda bunaqa ishni boshlash uchun kredit olmoqchi bo'lsa, zalogga uy qo'yish kerak yoki bo'lmasa zalogga narsa qo'yish kerak bo'ladi. Agar o'sha zalog bo'lmasa, biz qanaqa qilib bu mablag' topsak bo'ladi, aynan shu ishni boshlash uchun. Loyihangizni qiymati qanchadan iborat? Elektr skuter bittasi nechta olib kelmoqchisiz? Shularga ko'proq bog'liqda, ya'ni loyihani obyomiga bog'liq. Toshkent shahrining o'ziga 1000 ta skuter olib keltirmoqchiman. 1000 ta. Siz olib kelayotgan loyihangizni obyomiga bog'liqda, ya'ni bezalog olish mumkin bo'lgan prezidentimizning 4862 sonli qarorlari bor. Endi unda summalar agar chegaralangan, ya'ni 3 milliongacha ta'minotsiz berilishi. Lekin undan oshig'iga ta'minotni joyiga qo'yish kerak va investitsion o'zingizni mablag'ingiz ham qo'shilishi kerak. Men sizning o'zingizda bo'lganimda 10 tadan boshlardim. 20 tadan endi 30 ta qiling. Yana 10 ta oling. Misol uchun. Men yetkazib bera olmayman hozir. Yetkazib bera olmayapsizmi? O'shani qattiqlashtirmoqchi. Yana 10 ta oling, 20 ta oling. Mana agar yaxshi yuradigan bo'lsa, innovatsiya vazirimizga ketin, sizga startapga pul tikishsin. Sizning gapingiz juda ham to'g'ri. Agar sizda bir g'oya bo'lsa, lekin ozgina innovatsiyasi bo'lish kerak-da. Olib kelib, zavoddan olib kelib, to'g'ri tadbirkorlik bilan shug'ullanaman desiz, bu bank proyekti. Menga beradiganda ozgina innovatsiyasi bo'lish kerak. Ozgina bir aytaylik, shaharda yurganini monitoring qiladigan bir texnologiyalarni qo'shib, boyitib hali bizi nima deydi xalqimiz ko'rmagan narsani qilib beraman desangiz, biz shunaqangi mana to'g'ri aytdilar Jahongir Obidovich, bizda shunaqa boribdi, 100 ta g'oyaga mana konkurs e'lon qilganmiz. Yoki biz rag'batlantiruvchi ham berishimiz mumkin, 20 000 dollar rag'batlantiruvchi qilib berishimiz mumkin, loyiha ham kerak emas. Lekin sizda shu g'oyada ozgina ilmi, ozgina innovatsiyasi bo'lish kerak, yangiligi bo'lish kerak. Bugungi kunda Toshkent shahrida hukumat darajasidagi rahbarlar boshchiligida jami 160 nafar mutaxassislardan iborat ishchi guruhlari tuzilgan bo'lib, ular tomonidan yil boshidan beri to bugungi kunga qadar mahallabay o'rganish ishlari olib borilib, yo'l xaritasi ishlab chiqilgan. Hozirga kelib Toshkent shahri bo'yicha 23 ming yoshlar, ya'ni ishsiz hisoblanadi bugungi kunga hisobga, lekin yil boshiga ularning soni 27 ming edi, bugun kelib 23 mingga tushdi. Ya'ni sentyabr oyiga qadar birorta yoshlarni ishsiz qolmasligiga biz bor kuchimizni tashlashga, o'zimiz oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bugun yoshlar yaratilayotgan har bir imkoniyatdan foydalanishga intilmoqda. Shunga yarasha harakat ham qilyapti albatta. Uchrashuv davomida berilgan savollar va muammoli masalalardan ham bilsa bo'ladiki, bugun har bir o'g'il-qizning o'z rejalari va maqsadlari bisyor. Chunki davlatimiz tomonidan olib borilayotgan yoshlar siyosati ularni yanada ilhomlantirmoqda. Men kichik tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchiman. Bunga kredit olmoqchiman. Menda bitta muammo, joy masalasi bo'yapti. Ham joy, ham uni qurish uchun pul, kredit, to'g'rimi? Ha, kredit. U kredit qanaqa to'lamoqchisiz? O'sha biznes reja qilganman. O'sha tex orqali aholiga xizmat ko'rsatish atelimot ham bo'ladi. Joyga xarajat qilasiz qurilishga. Keyin uni qurish uchun kredit olasiz, yana qo'shimcha kreditga olasiz. Juda qiynalib ketasiz senim. Men sizga eng to'g'ri savol, kichikroqdan boshlab arendaga oling. Arendaga joy so'ring, biz top berishga harakat qilaylik, arzonlashtirib beraylik. Men sizga qatdan joy topsangiz, sizga 6 oylik arenda pulini to'lab beraman. Rozimisiz?
Rahmat, rahmat, katta rahmat. Rahmat. Marhamat. Uchrashuvda ta'kidlanishicha bu jarayonlar yanada jadallashadi. Yoshlarning bandligini ta'minlash, qo'shimcha ish o'rinlari yaratish, yosh tadbirkorlar safini kengaytirishga qaratilgan muhim chora-tadbirlar belgilangan reja asosida olib boriladi. Joriy yil yakuniga qadar esa Toshkent shahri miqyosida qo'shimcha 60 milliard so'm mablag'lar yoshlarni qo'llab-quvvatlashga yo'naltiriladi. Muloqot jarayonida yoshlarni qiziqtirgan boshqa masalalarga ham to'xtalib o'tildi. G'ayrat Qurbonov, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.